Damas 1 so'raganlar uchun 1998-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda Damas 1 avtomashinamiz. Holatlarini ko'rib chiqamiz. Balon holatlari. Damas 1 avtomashinamizni salon holatlarini ko'rib chiqamiz. Afshipka, lelonim, polik, chexol. Bar, torpetka, patolog holatlari. Salon holatlariga baho berib qo'yasizlar, qadrdonlar. 98-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1 avtomashinamiz. Kraskalari polni kraska, motor, korobka, mos, ходовойлari tip-tiniq holatda. Kraskani polni qilib yuborilgan ekan. Tashqi ko'rinishlari, chayon kalpalar taqib qo'yishgan ekan, ko'tlar cho'ktirilgan, balon holatlari ko'rib turibsizlar. Motor, mos, korobka, ходовойлari zo'r deb aytib o'tilyapti, qadrdonlar. 98-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinamiz 2900 dollar kami bor deb aytib o'tilyapti. Bemalol qo'ng'iroq qilib savdolashishlaring mumkin. 77lik 577 89 98 raqamga qo'ng'iroq qilib bemalol baho qilishlaring mumkin.